Hammaga assalomu alaykum. Ingliz tilini o'rganish butun dunyoda va O'zbekistonda va boshqa bir davlatlarda nimaga asoslangan holatda o'tiladi? Sizlarning o'qituvchilaringiz, ingliz tili o'qituvchilaringiz nimaga asoslangan holatda tilni sizga o'rgatishadi? Buni javobi oddiy. Albatta bu metodga asoslangan holatda o'rgatiladi. Metod bu nima degan savolga bu bir uslub, tilni o'rgatish uslubi deb tarjima qilsak bo'ladi. Bu metod qayerdan kelib chiqqan? Ingliz tilini o'rganish qachon boshlangan? Nimadan boshlangan? Yoki boshlangandan keyingi nazariyalar qayerdan kelib chiqqan savolga hozir javob berishga harakat qilamiz. 1962-yilda Edward Anthony lingvist olim o'zining metod degan tushunchasini kengaytirilgan variantini ommaga taqdim etadi. Uning fikricha, metodni ya'ni yondash ikkita terminologiyasi bor. Bu birinchisi approach, demak yondashuv, ikkinchisi metod va uchinchisi bu texnika hisoblanadi. Demak approach deganda aynan tilga, tilni o'rganish bo'yicha bo'ladigan har qanday tushuncha va fikrlar jamlanmasini tushunsak bo'ladi. Lekin metodni u umumiy reja deb qabul qiladi va texnikani dars jarayonida ishlatilishi kerak bo'lgan mashqlar va unga kerak bo'lgan vazifalar jamlanmasini ta'rif qiladi. Lekin bu tushuncha juda ham umumiy va sodda bo'lgan. Bundan ro'baras 20 yil o'tib, Richards va Rogers aynan shu tushunchani, metod tushunchasini kengaytirilgan holatda ommaga taqdim qilishadi. Ularning fikricha, metod o'zining ichiga 3ta bo'linma oladi. Birinchisi bu approach, ya'ni yondashuv. Bu narsa Edward Antonyning tushunchasida ham mavjud edi. Lekin bunda approach deganda, aynan yondashuv deganda, Richards va Rogers tilni o'rganishga bog'liq bo'lgan nazariyalarni nazarda tutadi. Keyingi narsa bu design. Demak, design tilni nazariyalari va amaliyotda qo'llanish kerak bo'ladigan aktivitilar, demak, mashqlarni birga jamlamasini tashkil qiladigan narsani ular design deb atashadi. Uchinchisi bo'lsa jarayon. Jarayon bu classroomda, demak, sinfxonada bo'ladigan barcha narsalarning yig'indisi. Birdan boshlab 100 gacha bo'lgan narsalarning yig'indisini, demak, ular jarayon deb ta'rif qilishadi. Richards va Rogersning tushunchasi aynan nimaga asoslangan? Nimaga ular bunaqangi chuqurroq tushunchani berib o'tishadi? Birinchidan, til o'rganish bu sodda, oddiy narsa emas. Bu allaqachon fanga aylangan va bu narsa chuqurroq nazariyalashtirilishi kerak bo'lgan. Va ular metodni umumiy tushuncha holatda approach, design, technique deb bo'lishgan. Demak, approach deganda aytib o'tganimizdek, bu tilga oid bo'lgan va tilni o'rganishga oid bo'lgan nazariyalar tushuniladi. Design bo'yicha aytib o'tganimizdek, bu o'sha nazariya va amaliyotni birlashtiradigan va classroomga taqdim qiladigan, sinfxonada qo'llanish kerak bo'lgan taqdim qiladigan yo'riqnoma, qo'llanmani taqdim qiladi. Va ularning ichiga nima kiradi? Design juda chuqurroq olib qaraganda, bu metodning aynan umumiy va aniq bo'lgan maqsadlari. Demak, til nima maqsadda o'rganiladi va o'sha qandaydir sinfxonada 40 minutlik yoki 80 minutlik sinfxonada aynan qanaqa mavzu o'tilyapti va u mavzuni o'rganishdan maqsad nima? Designchiga kiradigan keyingi narsa bu sinfxonada ishlatilishi kerak bo'lgan mashqlar va vazifalar yig'indisi. Demak, sinfxonada qanday mashqlar o'rgatiladi? Qanday mashqlar bajariladi? Ular nima uchun bajariladi va nima maqsadda ishlatiladi? Nima natijaga olib keladi? Va u narsa effektivmi yoki effektiv emasmi? Bu narsaning hammasi dizayn qismida yoritilishi kerak va bayon qilinishi kerak. Bunga qo'shimcha tarzda o'qituvchi va studentlarning, demak, talabalar, o'quvchilarning rollari aynan dizayn qismida yoritilib o'tilishi kerak. O'qituvchi qancha vaqt mobaynida gapirish kerak? Studentlar qancha vaqt mobaynida gapirish kerak? Kim ko'proq tushuntirish kerak? Kim ko'proq gapirish kerak? Kim ko'proq muloqot qilish kerak va kim ko'proq dominant bo'lish kerak? Hozirgi kunda ingliz tilini o'rganishda student-centered learning approach, demak, talabaga yo'naltirilgan dars o'tish jarayoni mashhur bo'lib boryapti. Demak, o'qituvchi kamroq dars jarayonida qatnashadi. O'qituvchining asosiy vazifasi yo'naltirishgina xolos. O'quvchilar ko'proq birga shug'ullanishadi va muloqot qilishadi. Va bu narsa student-centered learning, demak, teacher-centered learning, demak, o'qituvchiga asoslangan metoddan ko'ra ancha-muncha effektivroq bo'ladi. Keyingi bir narsa bu syllabus. Syllabus. Ko'pgina joylarda bilasiz, o'quv markazlari bo'lsangiz, syllabus so'rasangiz, yo, syllabus nimaligini bilishmaydi yokida syllabusligi yo'q, bilsa ham yo'q. Demak, syllabus deganda bu kurs dasturi nazarda tutiladi. Kurs dasturini shunchaki kitobga bog'lab qo'yishgan. Misolchi, Headway, yoki The Roundup, yoki The Murphy, yoki The Destination. Ularning shunchaki kontenti, demak, mazmuni bir to'la xolli syllabus bo'lishi mumkin emas. Chunki syllabus ancha-muncha kengroq va chuqurroq tushuncha va o'sha narsa darsni effektiv bo'lishiga juda katta ta'sir qiladi. Shuning uchun qayerga bo'lsangiz ham, iltimos sizlardan syllabus so'rang. Syllabus bu kursni dasturi ko'rganingizda aynan nima bo'lishini kurs davomida 3 oylik kurs bo'ladimi, 6 oylik kurs bo'ladimi? Syllabusda siz bilasizki, demak, kurs nima bo'lishi, nima to'g'risida bo'lishi, qaysi darsda nima mavzu turishi, qaysi darsda nima o'rganishga berilishi keltirib o'tilgan bo'ladi. Materiallarning roli ta'limda qaysi materiallardan foydalanish, aynan ingliz tilini o'qishda qaysi materiallardan foydalanish effektiv. Grammatika materiallarimi yoki kommunikatsiyaga yo'naltirilgan umumiy ingliz tilini rivojlantiradigan materiallarmi?
Har bittasining o'zining o'rni bor. Har bittasining o'zining effektivligi bor. Lekin hamma narsaning o'zining me'yori bo'lishi kerak. Lekin shu narsani unutmangki, aynan ingliz tilini o'rganayotganingizda siz kommunikatsiya uchun o'rganayotganingiz qismini hech qanaqa test uchun emas. Misol uchun, ko'pgina o'quvchilarimiz faqatgina oliy ta'lim o'quv yurtlariga kirish uchun grammatikani o'rganishadi, vocabulary yo'qlashadi. Undan tashqari IELTS uchun tayyorlanishadi yoki safar yoki shunga o'xshash narsalar uchun tilni o'rganish, lekin asli maqsad orqada qolib, boshqa bir yondosh maqsadlarga yo'nalib ketishadi. Bu hech kimga foyda keltirmaydi. O'qishga kirishadi, IELTS esdan chiqib ketadi, ingliz tili esdan chiqib ketadi. Yana 3 yildan o'tgandan keyin magistraturaga kirish xohlagandan keyin ular yana IELTS tayyorlanish boshlashadi. Umumiy ingliz tili degan tushuncha ularning xayolidan allaqachon ko'tarilib ketgan bo'ladi. Siz ingliz tilini o'rganyapsizmi? Albatta, yondashuv faqatgina kommunikatsiya, o'zaro muloqot qilish uchun bo'lishi kerak. Shu narsani esdan chiqarmasangiz bo'ladi. Richard va Rogersning fikri bo'yicha, oxirgi bo'lim bu jarayon bo'lmaydi, demak, procedure bo'ladi. Uning ichiga nimalar kiradi? Birinchi navbatda resources. Qanaqa resurslar mavjud? Demak, qanaqa materiallar mavjud? Qanaqa manbalar mavjud? Shu ingliz tilida ishlatiladi, ingliz tilini o'rgatishda ishlatiladi va bular juda ham effektiv. Ko'pgina ingliz tili o'qituvchilari aynan eski metodlardan, eski materiallardan, eski resurslardan foydalanishadi va ular allaqachon out of date, demak, o'sha qo'llanilmagan bo'lib ketgan. Keyingi narsamiz bu vaqt. Qancha vaqt mobaynida siz ingliz tilini o'rgana olasiz? Shu narsa ham kursning ichida keltirilgan bo'lishi kerak. Kurs syllabusining ichida keltirilgan bo'lishi kerak. Misol uchun, agar siz elementary leveldasiz va bu standart hamma joyda 3 oy davom etadi, lekin sizda 3 oy bo'lmasligi mumkin. Bu narsa ko'p narsaga bog'liq. Bu birinchidan o'quvchini o'ziga, o'qituvchini ham o'ziga, o'quvchini motivatsiyasiga, o'quvchini kelishiga va qancha vaqt ingliz tilida shug'ullanishiga, qancha so'z yodlashiga, bu narsani muloqotda ishlata olayaptimi, ishlata olmayaptimi, shu narsasiga ta'sir qiladi. Bu narsa 3 oydan 4 oygacha, 5 oygacha, daha 6 oygacha cho'zilishi mumkin, daha nima? Stupid. Siz joyni ham e'tiborga olishingiz kerak. Iloji boricha sizni o'qishingizga yoki uyingizga yaqin bo'lgan o'quv markazlari yokida maktabingizda yaxshi ingliz tilini o'rganishadigan bo'lsa, aynan o'sha yerda o'zida bemalol o'rganishingiz mumkin. Undan tashqari, ingliz tilini kursdan tashqari o'rganish imkoniyati ham mavjud. Bu xayr. Amerika chiqonasida Amerika Center, Amerika markazi mavjud. U yerda aynan katta kutubxonalik mavjud. U yerda siz qanaqadir conversation clubs, demak, suhbat klublariga qatnashsangiz bo'ladi. O'tda yig'iladigan bola ingliz tilini o'rganishga, o'qishga kirishga, chet elga ketishga maqsad qilgan bolalar va ular ingliz tilini ko'proq mashq qilishadi. U yerga bo'lsangiz, albatta atmosferasini ko'rasiz va undan rohatlanasiz. Bundan tashqari, har xil universitetlar ichida klublar mavjud, u yerda borib ham qatnashsangiz bo'ladi. Bu narsa sizga ingliz tilini aynan real hayotda amaliyotda qo'llash imkoniyatini beradi. Oxirgi ikkita narsamiz, birinchisi bu equipment. Qanday texnikalarni o'qituvchi ishlatadi? Texnologiya vositalarini. Bu bo'lishi mumkin proyektor, bu bo'lishi mumkin noutbuk, bu bo'lishi mumkin kolonka, bo'lishi mumkin smart doska, bo'lishi mumkin realni obyektlar, demak, realni predmetlar va o'sha narsalarni ishlatilishi dars jarayoniga ancha effektivligini ko'rsatadi. Shu narsani ham e'tiborga oling va oxirgi narsa, qanaqa aktivitetlar, ya'ni qanaqa ish harakatlari, vazifalar va mashqlar bilan ingliz tiliga o'tiladi. Agar o'qituvchi faqat doskada tushuntiradigan bo'lsa va o'quvchini muloqot qilishga, o'sha o'rgangan narsasini amalda qo'llashga, misol uchun reading nimadir, readingda qanaqa texnika o'rganib, u narsani amalda qilmasdan faqat daftaringizga nimaligini yozib ketadigan bo'lsa, u narsani foydasi yo'q. Shunchaki o'qituvchiga borish kerak emas. O'qituvchi aynan bolani mashq qilishga, ishlatishga va u narsani amalda qo'llashga yordam berishi kerak. Va shu narsalar umumiy olganda bir metodni tashkil qiladi. Yana bir eslab olamiz, metodning ichiga yondashuv, uning ichiga tilni o'rganish kerak bo'lgan nazariyalar kiradi. Keyingisi dizayn, o'sha nazariya bilan amaliyot o'rtasidagi bog'liqlikni qog'ozga tushirib beradigan bir qo'llanma. Uchinchi bo'lgan narsamiz jarayon. Dars jarayonida aynan nimalar bo'ladi. Va shu narsalar umuman olganda metodni tashkil qiladi. Hammaga kattakon rahmat. Agar sizga kontent yoqqan bo'lgan bo'lsa, xohlasangiz like bosing, xohlasangiz podelsi qiling, xohlasangiz komment yozing. Sizlar bilan komandor bo'ldim. Keyingi safar kontentlarimizda ko'rishguncha.